Davlatimizning rahbari Shavkat Mirziyoyev Eron shimolida yuz bergan fojia oqibatida halok bo'lgan Eron prezidenti Ibrohim Raisi vafoti munosabati bilan mamlakat oliy diniy rahbariga hamdardlik bildirdi. Samarqandda 30 yoshli erkak singlisiga sevgi izhor qilgan bolani samosud qildi. Senat tomonidan davlat mulkini ijaraga berish tartibini buzganlik uchun javobgarlik belgilanmoqda. Assalomu alaykum. Bugun 20-may, mamlakatimizga oid eng muhim xabarlarni Daryo tafsilotida e'tiboringizga havola qilamiz. Studiyada Jahongir Murtazoyev. Bugun tunda butun dunyo ommaviy axborot vositalarining e'tibori Eron va Ozarbayjon bilan chegaradagi Julfa shahri yaqiniga qaratildi. Tunda yuz bergan aviahalokat oqibatida Eron prezidenti Ibrohim Raisi halok bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Eron shimolida yuz bergan fojia oqibatida Raisi va unga hamrohlik qilgan shaxslarning vafot etgani munosabati bilan ushbu mamlakat oliy diniy rahbari Oyatulloh Ali Xomanaiyga hamdardlik bildirdi. Davlat rahbari matbuot xizmatining xabar berishicha maktubda jumladan O'zbekiston va Eron o'rtasidagi keng qamrovli hamkorlikni, o'zaro manfaatli va uzoq muddatli sheriklik munosabatlarini rivojlantirishga ulkan hissa qo'shgan Ibrohim Raisining yorqin xotirasi xalqlar qalbida doimiy saqlanib qolishi ta'kidlangan. Prezident do'st Eron xalqiga, marhumlarning oila a'zolari va yaqinlariga chuqur ta'ziya izhor etadi deyiladi xabarda. Avvalroq O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi zarurat bo'lsa Eronga yordam berishga tayyorligini bildirgandi. Eslatib o'tamiz, prezident vertolyoti 19-may kuni Eron-Ozarbayjon chegarasi yaqinidagi Verzegan shahri tog'li hududiga qattiq qo'ngan edi. Qutqaruvchilar 20-may kuni vertolyot halokatga uchragan joyni aniqlagan. Ma'lum bo'lishicha, vertolyot qattiq qo'nish chog'ida butunlay yonib ketgan. Bortda uchuvchilardan tashqari Eron prezidenti Ibrohim Raisi, Tashqi ishlar vaziri Amir Abdullahyon, Sharqiy Ozarbayjon gubernatori Oyatulloh al-Hoshim va Tabriz imomi Muhammad Ali al-Hoshimiy bo'lgan. Aviahalokat oldidan Ibrohim Raisi Ozarbayjon rahbari Ilhom Aliyev bilan uchrashuvdan qaytayotgan bo'lgan. Eron yetakchisi Ibrohim Raisi 2021 yil 5 avgustdan buyon mamlakatga prezidentlik qilib kelayotgandi. Samarqandda 9 sinf o'quvchisi va 30 yoshli erkak o'rtasida sodir bo'lgan voqea yuzasidan bir qancha fikrlar bildirildi. Bolalar ombudsmani esa holatni nazoratga olganini bildirdi. Gap shundaki, viloyatning Pastdarg'om tumanida 15 yoshli bola 6 sinf qizga sevishini aytgani uchun qizning akasi tomonidan samosud qilindi. Qizning akasi bolaning sochini qirqib, qoshini kuydirgan hamda unga tan jarohati yetkazib, yelkasini sindirgan aytilmoqda. Tergovga qadar tekshiruv davomida bola 20 maktabning 9 sinfda ta'lim olishi, u shu maktabning 6 sinfda o'qiydigan o'quvchi qizga sevgi izhor qilganidan so'ng qizning akasi holatdan xabar topib, 15-may kuni bolani maktabdan olib chiqib ketgan. Qizning akasi o'quvchi yigitni o'z uyining ichki tomoniga olib kirib, unga tan jarohati yetkazib, sochi va qoshini qaychi bilan qirqib, uydan chiqarib yuborgan. Ushbu holatga esa mahalla nazori chora ko'rmayotgani bildirilgan. Bolalar ombudsmani holat yuzasidan munosabat bildirarkan 16-may kuni tuman ichki ishlar bo'limiga 15 yoshli bolaning onasidan ariza kelib tushganini bildirdi. Tergov davomida voyaga yetmagan bolaga nisbatan sodir etilgan boshqa g'ayriqonuniy harakatlarga huquqiy baho berilmoqda deyiladi ombudsman xabarida. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi matbuot kotibi Jahongir Sagdullayevning ma'lum qilishicha, holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 105-moddasi 1-qismi qasddan badanga o'rtacha og'ir shikast yetkazish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda tergov harakatlari davom etmoqda. Endilikda davlat mulkini ijaraga berish tartibini buzganlik uchun javobgarlik belgilanmoqda. Oliy Majlis Senati bu bo'yicha qonunni ma'qulladi. Parlament yuqori palatasining yalpi majlisida ta'kidlanishicha, bugungi kunda amalda davlat mulkidan samarali foydalanmaslik va uni ijaraga berish tartibini buzish bilan bog'liq qonunbuzarlik holatlari ko'payib bormoqda. Masalan, 2022 yilda 565 ta, 2023 yilda esa 581 ta holatda davlat mulkini ijaraga berish tartibi buzilgani aniqlangan. Natijada balans saqlovchilardan ijara to'lovi davlat mulkidan foydalanilgan davr uchun uning 2 barobar miqdorida, ya'ni 1.8 milliard so'm undirilgan. Masalan, Sirdaryo viloyatidagi 6 sonli maktab ma'muriyati 181.5 kvadrat metr maydonni kimoshdi savdosisiz 4.3 million so'mga ijaraga olgan.
Yana bir holatda fuqaro Nukus shahridagi 100 kvadrat metr maydonni ijaraga berish kimoshdi savdosida g'olib deb topilgan. Ammo balans egasi Olimpiya va milliy sport turlari bo'yicha Oliy sport mahorat maktabi tadbirkorga obyektdan foydalanishga ruxsat bermagan. Shularni inobatga olgan holda davlat mulkini ijaraga berish tartibini buzganlik uchun mansabdor shaxslarga bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravaridan 10 baravargacha miqdorda jarima solish to'g'risidagi moddani kiritish ma'qullandi. Ushbu huquqbuzarlik 1 yil ichida qayta sodir etilsa, mansabdor shaxslarga bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravaridan 15 baravargacha jarima solishga sabab bo'lishi belgilanmoqda. Samarqandda kredit rasmiylashtirib berish evaziga fuqarodan pora olgan bankir qo'lga tushdi. Davlat xavfsizlik xizmatining Samarqand viloyati boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tadbirlardan birida 1988-yilda tug'ilgan Samarqand shahrida yashovchi Ipoteka bank aksiyadorlik tijorat banki Sog'diyona bank xizmatlari markazida moliyaviy konsultant lavozimida ishlab kelayotgan xodim bank mijozi bo'lgan mahalliy fuqaroga 700 million so'm miqdorida ipoteka kreditini rasmiylashtirishda yordam berishni aytib, buning evaziga 20 million so'm va 100 AQSh dollar miqdorida pul mablag'i talab qilib kelayotgani aniqlandi. Shundan so'ng Davlat xavfsizlik xizmati Samarqand viloyati boshqarmasi hamda viloyat ichki ishlar bo'lim xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan faol tadbirda bank xodimi mahalliy fuqarodan avvaldan kelishilgan pullarni olgan vaqtda ushlanib, protsessual tartibda rasmiylashtirilgan. Hozirda holat yuzasidan ushbu shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. O'zbekistonda 21 may kuni harorat nisbatan ko'tariladi. O'zgidromet agentligi xabariga ko'ra, dam olish kunlari kuzatilgan yomg'irli va salqin ob-havodan so'ng 20-22 may kunlari O'zbekiston hududi bo'yicha quruq ob-havo bo'ladi. 23-24 mayda Toshkent, Samarqand, Jizzax, Sirdaryo va Farg'ona vodiysi viloyatlarida ba'zi joylarda momaqaldiroq bilan qisqa muddatli yomg'ir yog'adi. Respublikaning qolgan hududlarida yog'ingarchiliksiz ob-havo saqlanib turadi. Ushbu kunlarda harorat ko'tariladi va haftaning o'rtasiga kelib 24-29 daraja janubda 30-32 darajagacha issiqqa yetadi. 21-22 mayda yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat asosan kechalari 14-17, kunduz kunlari 25-27 daraja issiq bo'ladi. Eng xolis tezkor yangiliklarni Daryo tafsilot orqali kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.